kelsa, COVID-ni 19 ya'ni koronavirusni oldini olish uchun panda hali isbotlanmagan, lekin doktorlar tomonidan tavsiya qilingan bintni spirtga botirib maskani ostidan hidlash harom emasmi? Xo'p, shuni aytmoqchi edim men. Birin chiqqanda ham kimdir menga jo'natdi. Musulmon odamlarga joiz emas bu va o'zi koronavirus emas, umuman tibbiyot sohasida o'qimagan, o'rganmagan, bilmagan odamlar hamma narsani taklif qilib yoshibdi. Hali uni, hali buni. Ha, bu inson jasadi, inson haqida gap ketyapti. Nima bo'lsa aytilavermaydi. O'shan jo'natgan odam birinchi ruslarnikini jo'natdi, keyin bir ayol kishi. Aroqqa botirib bundoq qilasan, nabiyang achisa ham hiddatib yuboravur deydi. Harom. Musulmon ummatiga haromda shifo yo'q. Va haromda o'sha haromni mana shu vaziyatda shifo ekanligini tibbiy ulamolar, tibbiyot ma'nosida hoziq degani mutaxassis. Tibbiyot sohasi mutaxassislari kelishib isbotlab, bundan boshqa davo yo'q desa, keyin majbur zarurat yuzasidan qilamiz. Unda ham shuni qilmasa o'lasan deb tursa qilamiz. Bo'lmasa haromga odam o'zini uravermaslik kerak. Joiz emas bu, mumkin emas. U kim u? Uni tarqatayotgan odam kim? Tibbiyot masalasida qanaqa uni mutaxassisligi? Musulmon odam haromdan unaqa davo izlamaydi. Haromda davo yo'q. Aroq deyapti to'g'ridan to'g'ri. Spirt desa ham bir o'ylasa bo'ladi. Spirt harom emas o'zi. Lekin uni odamning ichiga hidattiryapti. Menimcha buni ham sharlatan deb kimdir maqola qilib chiqardi ruslarda. Buni xato ekanligini tibbiy jihatdan isbotlab, ya'ni uni xato ekanligini aytishdi. Ya'ni to'g'ri emas. Bunaqa tibbiyotda quloqqa eshitgan narsaga ergashib ketaverish, din sohasida ham quloqqa eshitgan narsaga ergashib qo'liga qurol ko'tarishga o'xshaydi. Tibbiyotdagi xato qilgan odam joniga talofat yetkazsa, dinda oxiratiga ham talofat yetkazadi. Ikkalasi doim yonma-yon misol keltiriladi. Shu ma'noda tibbiyotda ham mutaxassis bo'lmagan odamlarning gapini olmanglar. Ya Rabb al-'Ibadi wa antashat ruhi